Joriy yilda Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida ishga tushirilgan loyihalar natijasida 1278 ta yangi ish o'rni tashkil etilgan. Yangi yil arafasida bu yerda un va un mahsulotlari ishlab chiqarishga qaratilgan qiymati 6 million dollarga teng yana bir loyiha amalga oshirildi. Hozir shu haqda. Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida 2022 yilda 22 loyiha ishga tushdi. Tadbirkorlar uchun har jihatdan qulay imkoniyatlar maydoniga aylangan mazkur erkin iqtisodiy zonada umumiy qiymati 587 million AQSh dollari bo'lgan 107 ta investitsiya loyihalari joylashtirilgan bo'lib, joriy yilda qiymati 680.7 milliard so'mlik 22 ta loyiha foydalanishga topshirildi va ushbu korxonalarda 1278 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Yani tahlil qiladigan bo'lsak, 2021 yilda 1 trillion 745 milliard so'm mahsul ishlab chiqargan edik. 2022 yilda 2 trillion 745 ya'ni 1 trillion so'mga ko'p mablag' ishlab chiqardik. Bundan tashqari, 2021 yilda 56 million dollar eksport qilganmiz. Mana bugungi holatga Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida 104 million AQSh dollar eksport qildik. Erkin iqtisodiy zonadagi un va un mahsulotlari ishlab chiqaruvchi Admiral Group mas'uliyati cheklangan jamiyat 2018 yilda birinchi loyihasini ishga tushirib, bir sutkada 200 tonna bug'doyni qayta ishlagan bo'lsa, navbatdagi ikkita loyihani ishga tushirish evaziga sutkasiga 550 tonna bug'doy qayta ishlashni boshladi. Tadbirkor ishlab chiqarishni kengaytirish maqsadida navbatdagi 4-chi loyihaga qo'l urdi. 6 million dollarlik mazkur loyiha evaziga korxonada 120 ta yangi qo'shimcha ish o'rinlari yaratildi. Texnologiyalarimiz bu Turkiyaniki, bu genç degan tegirmon, bu 4-chi loyihamiz bu. 4-chi ham genç bo'ldi. Bu sutkasi 750 tonna bo'ldi. Buni ularga qaraganda farqi, buni 2-ga bo'lib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Mesela 400 tonna alohida, 350 tonna alohida iki xil mahsulot chiqarsak ham bo'laveradi. Maqsadimiz yana kengayish, xudo xolasi, niyatlarimiz ko'p hali. Davlatimiz rahbari tomonidan erkin iqtisodiy zonalarda faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorlik subyektlariga turli imtiyoz va qulayliklar taqdim etilganligi, xususiy sektor vakillariga o'z tashabbus va loyihalarini hech ikkilanmay qat'iyat bilan ro'yobga chiqarib, biznesini rivojlantirishda hal qiluvchi omil bo'lmoqda. Start olgan yangi loyiha ham mana shu ishlarning bir ko'rinishidir.